Yoshlar telekanalining yonma-yon dasturiga ishonch bildirib, bandlik masalasida yordam berishimizni so'rab, yo'llangan murojaatlarni o'rganishda davom etamiz. Sirdaryo viloyatining Oqoltin tumanidan yo'llangan maktub mazmuni bizni bevosita vaziyatni joyida o'rganishga undadi. Bog'lanishimiz uchun telefon raqamlari qayd etilmagani bois xatda ko'rsatilgan manzil Oqoltin tumanining 3-tom mahallasini topishda biroz qiynaldik. Ammo niyat xolis deganlaridek baribir ko'zlagan joyimizga yetib bordik. Xonadon vakillari dalada qishloq xo'jaligi ishlari bilan bandligi bois ularning qaytishini kutar ekanmiz, o'zini mahalla boshi deb tanishtirgan insonni suhbatga chorladik. Biz yonma-yon dasturi ijodkorlarimiz bu yerga kelganimizda sizni mahalla boshi deb tanishtirishdi. Ushbu yerda Ko'charov O'rozali ismli fuqaro istiqomat qilar ekanlar. Ularning ukalari ham ayni ushbu mahallada istiqomat qiladilarmi? Mahallada istiqomat qiladi. Ular kim bo'ladilar? Ko'charov va Musulmonov. Ularning bir oilaviy sharoitlari qanday bugungi kunda? Oilaviy sharoiti og'ir. Mana yerdan bu yerda joy yo'q edi, uchastkadan joy qilib aka-ukalar yordam berib, bir ikki xonali joy qilib olgan, o'sha yerda yashayapti hozir. O'zi oyog'i nogiron yigitning. Xotini ham ishlamaydi hech joyda. Tushunarli. Farzandlari 4 nafarmidi? Ha, 4 nafar. Ular qanday kun kechirishadi? Masalan, mahalla boshi, mahalla faollari biror bir yordam berishni imkoni bormi? Senim bu yerda mahallaning o'zi yo'q. Bizning mahallamiz shu paytgacha bo'lgan, 3 yil oldin mahalla qisqartirilgan. O'sha paytda ham jamoatchilik asosida edi. Bizda hech qanday shtat-pishatlar ajratilmagan edi. Jamoatchilik asosida. O'sha jamoatchilik asosida ham qisqartirildi. Hozir mahalla yo'q. Na bizda rais bor, na kotib bor, na pasbon bor. Kim xohlasa, xohlagancha yashayapti. Demak, ma'lum sabablarga ko'ra 3-ta mahallasidan bu maqom olingan. Biz mas'ul vakillar bilan uchrashsak, ushbu masalaga ham albatta oydinlik kiritishni dilimizga tugib qo'ydik. Bu orada qahramonlarimizning xonadoniga qaytganliklarini ma'lum qilishdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz Yoshlar kanalidan kelgandik, yonma-yon dasturidan. Bizga Ko'charov O'rozali aka kerak edilar. Men. Siz bilasizmi? Bizni dasturimizga murojaat yo'llagan ekansiz, ukangiz masalalarida. To'g'ri. Shu xususda batafsil bir so'zlar bera olasizmi? Ha, endi u pensioner. 75-yilmilar. Ha, yuborgan xatingizda yoshini ko'rsatmagan ekansiz-da, mayli, xo'p. Qanday sharoitdalar? O'tkaylik uy solib berganmiz unga. Nima uchun pensioner deyapsiz? Pensiya oyog'i nima de? 3 yoshligida kuyib qolgan, oyog'i o'sishdan to'xtadi. Lekin o'tgan yili xashar yo'li bilan amallab aka-ukalar uyni ta'mirladi. 3-4 yildan beri ijarada yuradi, u yerda bu yerda bolalar. 2 qiz, 2 o'g'li bor. Demak, 4 nafar farzandlari bor. 4 nafar farzandlari. Ayollari xususda nima deya olasiz? Ayollar necha avval ishlardi, hozir dekretda. Demak, hozir oilaning daromadi qayerdan kelyapti? Daromadi shu pensiya oladi. Uncha-muncha kunlik ishga chiqadi. Universitetda qishki sezonda 3 oy shu boyaga katel ishga o'rishlaydi, yozgi kuni bekor. Tushunarli. Hozir ukangiz xonadondamilar? Xonadon. Masalan, ular nima bilan shug'ullanmoqchilarki, ana shu bir kam ta'minlanganlik bir holatidan chiqish uchun biror bir rejalari bormi o'zlarini? Siz kredit olish masalasida yozgan ekansiz-da maktubni. U tadbirkorlik uchun kreditmi, qanday, nima sabab? Tadbirkorlik bo'lsa, bu dehqonchilik, chorvachilik bo'yicha qo'ldan keladi. Aha, qo'llardan keladi. Bekor o'tirgandan ko'ra bir daromad manbayiga ega bo'lmoqchilar. Dasturimiz asosiy maqsadi ish va imkon izlayotgan bugungi ta'bir bilan aytganda yoshlarning uyushmagan qatlami vakillariga yaqindan ko'mak berishdan iborat. Garchi musulmon Ko'charov bu toifaga kirmasa-da, uning turmush sharoitidan kelib chiqib imkonimiz doirasida yordam bermay qaytmaymiz albatta. Ko'p fursat o'tmay qahramonimizning xonadoniga ham yetib keldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yonma-yon dasturidan keldik, Yoshlar kanalidan. Akangiz sizning nomingizdan murojaat yo'llagan ekanlar.
Aynan bir oilaviy sharoitingizdan kelib chiqib, Musulmon aka, siz bugungi kunda nima bilan shug'ullanishni istardingiz? Mana hozir ma'lum bir o'sha sabablarga ko'ra ishsiz ekansiz. Ish bo'lsa yomon emas edi. Qanday turdagi bir ishni men eplay olaman deya olasiz? Hozir shu uyda bo'lsa, shu chorva, shu bilan shug'ullansam. Achinarli, biz kredit masalasini o'ylab ko'rishimiz mumkin, ammo buning uchun sizga kafil kerak bo'ladi-da. Shu boisdan davlat korxonasida ishlaydigan biror bir qarindoshingiz bormi? Bor, o'zim ham ishlardim. Endi kredit masalasida bir olmoqchi bo'lib nima qildik? Ololmadik. Mening oylik nimam to'g'ri kelmadi. Maoshim to'g'ri kelmadi. Shu Toshkentga shu javob borarkan-ku nima? Javob kelarkan-ku bankka. O'sha nima to'g'ri kelmadi-da, o'zimning ish haqim to'g'ri kelmadi. O'zi mahallaga, bir hokimiyatga deymizmi, bandlikka ko'maklashish markaziga murojaat qilib ko'rganmisiz? Murojaat qilib ko'rdim. Qanday javobni olgansiz u yerdan? Mahallaga endi aytganim yo'q. Mahalla endi biladi, shunday ikkinchi guruh nogironligimda. Lekin shu bankka hammaga berildi-ku. Kredit. Chorvaga, parandaga berildi-ku. O'sha nimaga olishga, kredit olishga papka qildik. Shu papka ham uyda turibdi. Ko'rsatish mumkin. Yaqinda qaytarib olib keldim. Farzandlarining 3 nafari maktab o'quvchisi bo'lgan Musulmon aka ayrimlar singari mavjud sharoitdan noligani, kimlarnidir ayblagani yo'q. O'zim ham rafiqam ham munosib ish topsak, farzandlarimizning munosib kamol topishi uchun bor imkoniyatimizni safarbar etardik, dedi suhbat chog'i. Ayolingiz yanglishmasam o'sha tibbiyot yo'nalishida faoliyat yuritar ekanlar. Hozir bola parvarishi ta'tilidamilar? Shunday. Ish joylari saqlangan holda yoki bo'shaganmilar? Ish joyiga endi hozir odam olinganda endi bola ta'tili ancha bo'lib ketdi. Shunga ish joyida boshqa birov ishlayapti hozir. Tushunarli, lekin o'sha ta'til muddati tugagandan so'ng yana ish joylariga qayta oladilar. Bu borada muammo yo'qmi demoqchiman? Chunki birato'lasi ularni ham bandlik masalalarini ko'rib kelishimiz mumkin-da, shuning uchun so'rayapman. Muammosi yo'q. Hozir endi u unga boshqa joydan ish nima qilib ko'rdim. Ishga kirgizaman deb ko'rdim, hech joyga ishga nima qilmadi. U ham ish bilan ta'minlansa yaxshi bo'lardi. Masalan, messestra bo'lib ishlagan nimada shahar viloyat bolalar shifoxonasida hozir shu yerga ham bir nima qilgandim, kirgizaman deb ko'rdim, kirgizolmadim, bo'sh ish joyi yo'q. Tushunarli, endi uni bankga ko'maklashish markazlarida bilsa bo'ladi-da, bo'sh ish o'rni bor yoki yo'qligini. Juda soz, demak muammo faqat o'sha ayni qo'shimcha bir daromad manbaining yo'qligida. Qisqa qilib aytganda, hozir siz o'sha kredit mablag'ini olish uchun to'plagan barcha hujjatlaringizni, shaxsni tasdiqlovchi o'sha pasportingizni, rafiqangizni ham pasportlari va diplomlarini olsangiz, birgalikda hokimiyatga boramiz, masalaga bir ijobiy yechim topishga urinib ko'ramiz. Demak, qahramonimizning tadbirkorlik faoliyatini boshlashi uchun munosib ko'mak izlab, Oqoltin tumani hokimligiga yo'l olamiz. Bugungi sharoitda mutasaddilarning kabinetda qo'r to'kib o'tirmasdan yilib yugurib hududlarda yurishi odatiy holga aylandi. Tabir joiz bo'lsa, bunday yondashuv rahbarlarning faoliyatiga beriluvchi mezon hamdir. Shu bois ham Oqoltin tumani hokimining hududlarga chiqqanidan ajablanmaymiz va hokimning birinchi o'rinbosari qabuliga kiramiz. Avvalo ogohlantirmay keldik, vaqtingizni olib, yaxshi bo'ldi shu yerda ekaningiz. Yo'qsa mas'ullarni topish qiyin bo'lardi. Dastlab fuqaroni sizga tanishtirsak, ular bizning dasturimizga xat bilan murojaat qilganlar, murojaatni o'rganish maqsadida keldik Sirdaryoga. Marhamat, o'zingiz haqingizda bir batafsil ma'lumot bersangiz. Ko'char musulmon, Ustamda yashayman. 2-guruh nogironiman.
to'rtta bolam bor, farzandim bor. Hozircha hech joyda ishlamayman. Nimada universitetda sezonni ishlayman. Qishda. O'zingiz universitetdami? Ha. Qishda sezonni ishlayman. Qiynalganimga akam nima qilib bu yerga bu yerga murojaat qilganimga nima qilib yozibdi-da. Ishsiz bolalar. Siz akangiz o'lganmi? Ha. Sizga hech bir murojaat qildingizmi Rustam aka? Menga hech birinchi marta ko'rib turishim mumkin. Musulmon. Xotinim kelib nima qilgan? Xotinim ish bilan ta'minlansam deyapti. Endi bola chaqani boqish kerak-ku. Endi xotinim nimada ishlagan, hozir hech joyga ishga olmayapti-da nimaga? Nima uchun? Keling, bir boshdan boshlaylik. Dastlab o'zingiz masalangizda. Ma'lumki, ikkinchi guruh nogironlar, ammo oilani boqish kerak, 4 nafar farzand bor. Shu masalada ular bir dehqonchilik, chorvachilikdan o'quvlari bor, qo'ni-qo'shni yordam beradi. Maqsadlari ayni tadbirkorlik bilan shug'ullanish ekan shu yo'nalishda. Ammo nima uchundir buni uddasidan chiqa olmabdilar, yetarli darajada o'sha talablarga javob bermas ekanlarmi? Ammo tuman hokimligi har qanday fuqaroga yordam bera oladi. Shuning uchun biz avvalo bu yerga keldik. Ikkinchi masala kelganimiz boisi ularning ayollari ham aynidan bir ishli bo'lishga muhtoj. Er va xotin ishli bo'lsa, tabiiyki, ro'zg'or bu muammolardan xoli ravishda turmush kechirishga erishiladi. Bu borada yordam bera olasizmi? Mulohazalaringizni endi tinglasak. Aziz opa, bizda bu fuqaro birinchi marta menga murojaat qilib turishi, bizda ish o'rinlari juda ham ko'p. Men tadbirkorlik masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosarman. Agar bizga biroz murojaat qilsa, hozirgi paytda yurt boshimizda juda ko'p imtiyozli kreditlari shu tadbirkorlikni yo'lga qo'yish bo'yicha. Bu ikkinchi guruh nogironi bo'lganlar ishga loyiqatlimi, ishlayman deb turgan bo'lsa, biz albatta ish sharoit yaratib beramiz. Hozirgi kunda mehnat bo'limimizda ham 250-300 ga yaqin bo'sh ish o'rinlari mavjud hozirgi kunda ham yo'nalishlar bo'yicha endi. U bo'yicha bizga birinchi marta menga murojaat qilib turishib hozir. Ha, unisini bildik. Ya'ni sizga bevosita uchrashmaganlar, lekin akalari o'sha yordam so'rab dasturimizni ko'rib qolib bizga ham murojaat qilibdilar-da. Muammo shunda bo'lganki, ularda o'sha kredit miqdorini olish uchun oylik maoshini yetarli emas deb belgilab berishgan bank tomonidan. Ammo oilaning kam ta'minlangan ekanini inobatga olib, biror bir kriteriyalar asosida qandaydir bir yordam ko'rsatsa bo'ladimi? Ishlayman deyotgan, tadbirkor bo'lay deyotgan fuqaroga. Oylik azob kam bo'layotgan bo'lsa, kafillar qo'shiladi bunga. 7% kredit hozirgi kunda 29-75 vazirlar mahkamasining qarori chiqqan. Xuddi shunday aholini ish bilan ta'minlash, bandligini ta'minlash maqsadida chiqqan bu kreditlar. Hozirgi kunda o'sha 4 ta sektor rahbari tavsiya asosida berib kelinyapti. Bunga juda har mana shu bir hafta mobaynida bizda 4 ta sektor rahbarligi bilan birgalikda sayyor qabullar bo'lyapti. Bu fuqaramiz ham eshitgan bo'lsa kerak, to'liq hamma mahallalarda sayyor qabullar qilyapmiz. 4 ta sektor rahbari bilan birgalikda. O'shanda birinchi uchta biz o'sha imtiyozli kreditlar juda ko'p fuqarolarimiz hozir bu narsadan qiynalyaptiki, pensiyaga chiqayotgan ayollarimiz ham stajlari yetmasdan, xuddi shunga masalan oddiy bir oy pilla boqsa ham 1 yillik staj bo'lishi, o'sha tartiblarni ham hammasini tushuntiryapmiz. Kam ta'minlangan oilalarga 4% kredit уже 42-tasiga olib berdik. 7% kreditlarni biz endi boshladik. Hozirgi kunda ko'rgan bizda prokuror sektorida, hokim sektorida ko'p talab bor. Xuddi shunday bu fuqaroga ham ish bilan bo'lsa ham, tadbirkorlik kredit yo'li bilan bo'lsa ham yordam beramiz. Xotini ham agar ishlayman desa, ishga loyiqatli bo'ladigan bo'lsa, bizda hozirgi kunda 4 ta katta tekstilimiz ishga tushgan. Har biri 50 tadan ish o'ringa vakant bergan. Agar shu o'zida ishlayman desa, yaqinda yangi shu o'zimizda ham sentrimizda o'zida 3 tonda ishlayman deydiz-a? 3 tonda. Sentrimiz o'zida ham mavjud, 18-imizda ham yangi Sardoba tekst degan tekstilimiz yangi ish boshladi. U hozirgi kunda уже 200 ta odamni ish bilan ta'minladi. Yana 50 ta vakant berib, reklama afishalar ham ilib qo'yganda уже. O'shanga bizga bir murojaat qilmagan bu kishi agar bugundan mana endi murojaat qilib kelyapti, shu telefonlar, telefonlaringizni ko'rib chiqqan bo'lishi mumkin, televizorni ko'rib. Guvohi bo'lganingizdek, suhbatdoshimiz biz ilgari so'rayotgan masalani ijobiy hal qilish u qadar mushkul emasligini ta'kidladi. Bandlikka ko'maklashish markazi mutaxassislarini chaqirtirsak, so'ng sizga ushbu hujjatlarni taqdim etamiz. Masalan, bular bundan avval urinib ko'rganlarda yoshga ushbu hujjatlarni ayni tadbirkorlik uchun. Bu yerda yozyapti, biz 9% kredit bermaymiz. Bu yerda arzasi yozib turibdi, biz 7% kredit beramiz. Undan ham kamroq beramiz.
3 oy emas, ligotasini 6 oygacha qilib beramiz. 8 yarim milliongacha ikkita kafil bilan beriladi, 17 milliongacha garov bilan beriladi. Agar sizda kafilingiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, biz o'zimiz ko'maklashib, uni ham qilib beramiz. Bu narsani bugungi o'zida qilib berish imkoniyatimiz bor. Bu 3 taomiz shodlikka qaraydigan bo'lsa, bu hokim sektor hisoblanadi. Hokim sektorga tavsiyani o'zimiz beramiz. Ustoz, aslida bundan avval bularga uchrashganingizda balki allaqachon muammo hal bo'lgan bo'larmidi. Da, shunchaki fuqarolar aynan kimga yo'naltirilishini bilmaydi-da murojaatda kelganda. Ko'p yig'ilishlarga xalqni jalb qilamiz, mahallaga sayyor qabul qilishimizdan oldin 3 kun oldin e'lon qilib qo'yamiz. Xalqni to'planglar, nima deydi, hokimni shanba kuni 2 kun, dushanba, shanba kunlari qabul kunlari bor. Hozirgi kunda hamma sektorda qabul qilyapti, ulgurmayapti. Shunday qilib, har bir mahallani o'zida endi sayyor qabul qilyapmiz, xalq kelib og'ri bo'lmasin debdi. Joyida qabul qilyapmiz-da. O'shanda eshitib borish kerak bu narsaga. Muloqot davomida kredit mablag'ini olish uchun musulmon akaning bundan avval to'plagan hujjatlarini ko'rib, tanishib chiqqan mutaxassis mavjud qoidalarni eslatdi. Tabiiyki, barcha hujjatlarni joriy yil hisobidan yangilash lozimligi ham ta'kidlandi. Dastur avvalida tilga olingan mahalla fuqarolar yig'ini masalasida ham izoh istadik. Mahallani ham nizomi bor. O'sha nizomda ko'rsatib qo'yibdiki, yetta eng kamida 500 xonadondan kam bo'lmagan miqdorda mahalla tashkil qilinadi. Yetta 120 xonadon bor. U har bir talabiga javob berish kerak. Biz prezident qarori, vazirlar mahkamasining qaroriga qarshi qolmaymiz. U qarorlar talabiga javob bermaydi. Ana shu ishlar tushuntirish ishlari olib borildimi? Ochiq muloqot davomida Musulmon Ko'charovning rafiqasiga oid ma'lumotlar ham anchayin oydinlashdi. Ma'lum bo'lishicha, u ayol birinchi farzandini dunyoga keltirgandan buyon ishsiz ekan. 2005-yil qizim tug'ilgan bo'lsa, 2005-yilmikan, o'sha dekretni o'z tusqiga chiqqanda, keyin bola tug'ilgan. 2005-yildan beri demoqchimisiz? O'sha. O'shani bolalarim tug'ilgan-ku, keyin shundan keyin ishga qaytib o'tarmadi de joyiga. Demak, 13 yil. 13 yildan beri uydan ular. Biz hozir so'nggi farzandingizga o'sha bola parvarishi ta'tilidadilar deb tushunibmiz-da. Shuni aniqroq tushuntirish kerak. 13 yildan beri ishlamayotgan bo'lsalar, avvalo aytish lozim, tibbiyot muassasasiga ishga joylashishdan avval malaka oshirish kurslarida qayta o'qitiladi. Shu narsalarni ham inobatga olish kerak. Agar qo'llaridan boshqa bir tikuvchilikmi kelsa, menimcha to'g'ri yo'nalishda o'sha ishlab ketganlari ma'qulroq. Hali ularni malaka oshirishlari masala, uni qabul qilib o'sha ishga yana joylashtirish bir masala bo'ladi. Men shaxsan hozir o'sha 4-chi farzandingizga nisbatan aytyapsiz deb o'ylabman-da, siz birinchi farzandingizga nisbatan aytayotgan ekansiz. Bir ayolingizga qo'ng'iroq qilib ko'rasizmi? Chunki 13 yil bu katta tanaffus hisoblanadi-da, ayniqsa tibbiyot xodimi uchun. Tadbirkorlik faoliyatining qaysi yo'nalishi bilan shug'ullanishni bilmay ikkilanayotgan qahramonimizga hokim o'rinbosari tomonidan bu vaziyatda eng maqbul va puxta o'ylangan taklif berildi. Axir 7 xazinaning biri bo'lgan parrandachilik ro'zg'orga qut baraka keltirishini hayotning o'zi ham isbotlamaganmi? Hovlida turganda bitta yaxshi tomoni bor. Biz buni juda ko'pchilikka olib berib, o'zimiz o'rgatyapmizki, natijasini beryapti. Ayolingizga bu kreditni olib beradigan bo'lsak, sizni o'zingiz boyagi opchangiz kafil bo'ladigan bo'lsa, 8,5 million beradi. Unga 200 ta masalan tovuq beradi hozir kunda, yemi bilan-da hisob-kitobini qilib qo'yganmiz. O'sha berayotgan 200 ta tovug'ini 170 ta 180 ta tuxum olib foydalanayotganlar bor. Undan tashqari sizni hozir kunda bizda Obod mahalla dasturiga asosan 2 ta mahallamiz tushgan, Andijon bilan Usmon Nosir. O'shanga 100 tadan jamoatchilik asosida ishga qabul qilyapmiz. Mahallalarda 10 tagacha qabul qilyapmiz. O'sha jamoatchilik asosida ishga qabul qilayotganimizga 500 ming 600 mingdan oylilar beriladi oyma-oy. Prezidentimiz qarori bilan jamoatchilik asosida mehnat birjaga yuklatilgan, mehnat birja oyma-oy zaifkani yig'ib, oyligini vaqtida to'lab boryapti. Xuddi shunday sizni ayolingizni kredit bilan band qilib, unga o'sha bir tadbirkorlikni o'rgatsak-da yo'l qo'yib bersak, sizga o'sha jamoatchilik asosida ish taklif qilsak, jamoatchilik asosida ishlayversangiz, u mavsumiy ishingizdan ham bo'shab keting demaymiz. Bular nima deb shunday qilsak? Nechta fuqarolarga qilib beryapmiz, qiynalyapti, boyagi narsani yo'lga qo'yib berganimizdan keyin kelib, aziz opa rahmat aytib ketyapti. Qanday? U narsani bizda agrofirmalar tashkil qilingan yemi bilan tayyor turibdi. Biz oladigan parrandalar 100
15 günlük parranda, 110 günlük parranda. 120 gün, 125 gündeki yaş cücelerde bunlar. Maslaşadı 10 gün içinde, 6 ay geçe şu kuyruğuna kıvırırlar. 10 gün içinde maslaşkendeki şu avtomatik tıkımına kırıp giderler, maslaşıyor. Aytilgan yemini berib tursangiz, bitta hech bir qiyinchilik yo'q, bitta tovuqqa ham duv ham suv kerak degani, ham don. O'sha bir kuniga 160 ta 170 ta tuxum olyapti shu fuqaramiz. Hozir kunda aytayapti, meni kuniga qo'limda 50 ming 60 ming pulim bor. Birovga yalmayman, to'rtta do'konga gaplashib bo'lgan, olib borib berib kelaman dedi. U siz o'zingiz chasini ishingizdan qilib kelaverasiz, o'sha katakda turadi u narsa. Suv bilan donni berib qo'yishga ayolingiz ham yarasa kerak menimcha. Bu arada xonaga kirib kelgan Agrobankning Oqoltin tumani filiali boshqaruvchisi bilan suhbat jarayonida qahramonimiz o'zini qiziqtirgan ko'plab savollarga javob topdi. Yana bitta sizga yordam sifatida boyanda 200 ta tovuq oladigan bo'lsangiz, bizda o'sha tartibda yozib qo'yganki, 201 bandida sizga 30% gacha bank o'zi naqd pul qilib beradi. Sizni yem olib kelishingiz uchun 6 oylik o'ta beradi. Bemalol bayağı alınabilen tavuğu parandayız, tuxumga kirib, daromadini ko'rish maqsadida. Tumanimizda veterinariya bo'limi ham uni olib kelingan tovuq 6 oygacha dorilangan bo'ladi. Veterinariya bo'limidan ham vakil bo'ladi, albatta nomerlar beriladi. Sababi nima deydi, tovuqdan issiqjon kasal bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, o'shani hisob. Biz Agrobankimiz rahbari mana shu bo'yicha kredit olish bo'yicha biz hozir bunga 29.75 qarorga asosan o'sha kreditni tashkil qilyapmiz. 9% emas, 7% ekan. 7% bunda. Hujjatlar ko'rdim, bu hujjatlar endi hozirgi kunga holat bilan bir yangilanib taqdim qilinsa, o'sha yerda eng asosiysi bizlar tuman hokimi sektori bo'lgancha tuman hokimining o'sha tavsiyanoma beradi. O'sha nima maqsadda kredit olinayotganligi, o'sha shug'ullanish istagi borligi to'g'risida, eng asosiysi o'sha pasport arzimagan hujjat pasport nusxasi, o'sha fuqarolikda pasport nusxasi, yenisi, yashash joyi ma'lumotnomasi, o'sha parranda sotib olish joyidan shartnoma taqdim qilinsa, o'sha faqat ta'minot hujjatlari. Ko'rdim, bu yerda hammasi bor ekan. Shu murojaat qilsa, asosan hal bo'ladi. Tezlikda 7%dan 29.75 soni yo'qnoma asosida beriladi. Tushunarli. Masalan, hujjatlarni 1-2 kunda taqdim etdilar deylikda. Javobini qachon bilsalar bo'ladi? Kredit summasi qachon ajratiladi? Masalan, ma'lum bir muddati bormi? Bor, 3 kun muddati. 3 kun muddatda. Hujjat taqdim etgandan. Hujjat taqdim etgandan 3 kun muddatda. Demak, ortiqcha bir kutish jarayonlarisiz, ovoragarchiliklarsiz hal bo'lar ekan. Faqatgina buning uchun o'sha tuman hokimiga tavsiya berish kerak va qolgan bir hujjatlarni, ma'lumotnomalarni yangilashingiz kerak bugungi kun holati bo'yicha. Muammolar bo'lmaydi. Masalan, o'sha to'g'ri keladi, kafillar ham bor. To'g'ri keladi. Rahmat. Bizga hozir akamiz tushuntirish berdilar. Buning uchun faqatgina o'sha tuman hokimining tavsiyanomasi kerak bo'lar ekan va hujjatlar taqdim etilgandan 3 kun ichida o'sha kredit mablag'i ham ajratilar ekan. Demak, bu masalada ortiqcha bir bahs-munozaraga sabab hech qanday holat yo'q. Hech qanday sabab, muammo ham yo'q hozirda. Bu qarorga asosan biz juda ko'p xalq o'z tembol hokimimiz sektorida biz o'zimiz harakat qilyapmiz, ko'proq xalqimizga mana shu imtiyozli kreditdan bersak. Xalqimiz oyoqqa turib olsa shuning orqasidan. O'zi bu narsani bir martaga yo'lga qo'yadigan bo'lsa, azizlar, bu daromadini ko'rgandan keyin yana ham kattaroq tadbirkorlik qilishga harakat qiladi o'zi. Motivatsiya bo'ladi. Kredit mablag'ini olish uchun kerakli hujjatlar ro'yxati berildi. Endi tuman bankiga ko'maklashish markazi rahbarining o'rinbosari bilan muloqotni davom ettiramiz. Men o'zi aslida texnik quruvchi mutaxassisligim. Oliy ma'lumot. O'rta ma'lumotli. Ayolingizniki? Hamshira. O'rta maxsus. O'rta maxsus. Hamshira dedingiz-a? Hamshira bo'ldi. Bu ham ikkinchi bo'lib nogiron hisoblanadi. Hozir davlatimiz tomonidan 799-yil prezident farmoni chiqqan. Boya ishsiz fuqarolar, boya mutaxassis bo'lmagan fuqarolarni boyagi mahalladagi jamoatchilik jalb qilish bo'yicha 2 oylik mavsum obodonlashtirish ko'rsatishlari bo'yicha agar xo'p desangiz o'sha yerga sizni o'zingizni boyagi Chuvalik mahalla fuqarolar yig'iniga ishga joylashtiramiz. 450 so'mdan oyligi. Qo'yiladigan talablar xususida. Qo'yiladigan talab shu shunaqa talab yo'q, ishsiz bo'lsa bo'ldi, boyagi mahalla tomonidan bizga buyurtma beradi. Haqiqatan mana shu fuqaro menga ishsiz,
hozirgi kunda deb talabni berdi. O'shanga asosan hujjatlaringizni rasmiylashtiramiz. Pasport kopiya, turdoyingizni diplom, turdoyingiz kopiyasi bo'lsa, aniga turdoylaringiz kopiyasi olib, sizga shu 2 oylik sholi mahalla fuqaro yig'indi, mavsumiy jamoatchilikka jalb qilamiz. Hozir endi xotinimga qanday ishlar bor? Endi agar xotiningizga hozirgi kunda masalan tikuvchi qo'lidan kelsa, agar masalan 18da Sardotex tikuvchi korxonamiz bor, o'sha yerga ishga joylashtiramiz. Yangi ochilgan tikuvchi korxonasi. Ana tibbiyot yo'nalishida bo'sh ish o'rinlari mavjudmi? Ish o'rinlari nechta hozir? Jami 172, 275 ta ish o'rin bor. Shundan o'rta maslahat uchun 142 ta. Balsaga keladigan bo'lsak, tuman tibbiyot birlashmasida hammasi oliy ma'lumotli so'rayapti bu yerda. O'rta maslahat uchun joy yo'q. Demak, rafiqalari uchun mos bo'sh ish o'rni hozircha yo'q. Agar mos ish o'rin topolmasa, o'zimizni boy ijtimoiy himoyamizga olamiz. 6 oy mobaynida boy ishsizlik nafaqasi ta'minlanib turadi. Uning o'rniga masalan turdosh kasb faoliyatlarini ham taklif etsak bo'ladi albatta. Siz bilasiz endi rafiqangizni, hozir ular yo'qlar. Tikuvchilik qo'llardan keladimi o'zi? Tikuvchilik qo'ldan keladi. Faqat hozir endi bolalarga qarab nima qilmaydi. 2 yoshdan oshganmi, kichkina bolalar? Katta endi. 4 yosh ekanlar. Bir haftada masalan 6 kun ishga bo'ladi. Hozir fuqaramizning ayolini hozir ish bo'yicha 268 ta ro'yxat beryapti. Oliy ma'lumot talab qilinyapti-da. Biz buni ayolini nima deydi, ijtimoiy himoya bo'yicha ro'yxatga olib qo'yiladigan bo'lsak, bandlikka oyma-oy bunga ishsizlik nafaqasi to'lanadi. Ham biz unga imtiyozli kredit qilib beradigan bo'lsak, ancha yordam bo'ladi. O'sha 6 oy mobaynida ham bunda vakansiyada o'rta maxsus ochiladigan bo'lsa, o'sha ishga jalb qilinadi u kishi. Ayol. Nima deysiz? Shunchaki men bekor o'tirmasinlar. Endi nafaqani olish hammaga ham yoqadi, lekin mehnat qilishni istayaptilar-ku ayolingiz, to'g'rimi? O'shaning uchun men turdosh kasb faoliyatlarini bir izlab ko'ramizmi degandim. Endi hal qilish baribir sizdan. Taklif berish bo'lardi. Shu ma'qul, endi hozir bolalarga qarash kerak. Men hujjatlarni olib keldim, xonlaringiz. Ro'yxatini olib keldim. Bank tomonidan beriladigan hujjat to'liq beriladi sizga. Hokimiyatga kelishimizdan ko'zlangan maqsadga nazdimizda erisha oldik. Tadbirkorlik masalasida ham, ish o'rinlari masalasida ham bariga oydinlik kiritildi. Albatta, muammoning faqatgina so'zda hal bo'lishini qahramonlarimiz qatori biz ham istamaymiz. Shu bois oradan vaqt o'tib, mas'ul vakillar bilan bog'landik. Aniqlaganlarimiz shular bo'ldi. Parandachilik bilan shug'ullanish uchun kredit mablag'ini olishga yo'naltirilgan harakat o'zining natijasini ko'rsatish arafasida. Kerakli hujjatlar yig'ilgan va tegishli komissiyaga jo'natilgan. Shu hafta yakunida bari hal bo'ladi. Qahramonimiz ayni vaqt sog'lig'ini tiklayapti. Uning rafiqasi esa jamoatchilik asosida ish boshladi. Yonma-yon dasturining bir kunlik faoliyati davomida erishgani shular bo'ldi. Yanada ko'proq yoshlarning bandligini ta'minlashda ko'maklashishni maqsad qilgan holda siz bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.